Hozir telefon tanlaymiz sizlar bilan. Bitta narsani ko'rsataymi? Mana shunaqa kichkina chumolchalar sizlarni ham gulinglar yonida ko'p paydo bo'lib qoladi. Mana shu bahorda. Qani u? Mana. Ha. Ha. Sizlar yoninglarda chumol erkalayapmi? O'zim bunaqa erkalamayman. Nima qiladi bular uyga kirib? Ko'chada yursa bo'lmaydimi? Mana bu yoqda ham bor. Mana. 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 Mana shu gullarga keladi-da. U o'sha yergacha bo'lgan gullarga keladi. Xullas, hozir telefon tanlaymiz. Kechiringlar o'ldirganim uchun chumolilar, chumolijonlar. O'zinglar shu uyga kelgansizlar. Xullas, hozir men bu yoqdan telefon tanlayman. Oxirida bir narsani chiqazib beradi. Menga розовый цвет yoqadi, lekin telefonga bo'lmaydi. Chunki hamma kiyimlarim bilan moslashtira olmayman. Boyvachcha emasman-ku. Har xil rangga har xil telefon oladigan man bu. Hammasiga tushib ketaveradigan. Bu yoni ichidagi чехол lardan menga qaysi biri yoqadi? Mana. Endi bu yoqda bular nima? A, telefon orqasiga qo'yadigan. Hozir boyagi чехол ga mosini tanlaymiz. Gul. Обычный mana bunaqa tanlab qo'yaveraman man. И hamma narsa oq bo'ldi, bu qora bo'ldi. Mana buni endi hozir mana bu bilan buni qo'yib bo'lmaydi-yu baribir. Jinnimi bu effekt. Xullas, hop. Ko'kini tanlaymiz. Bittasi хотя бы nima bo'ldi hozir? Make your phone. Bu mani telefonim. Biron narsa chiqadi deb o'yladim. Chiqmas ekan. Mayli, tugadi.